Bismillahirrahmanirrahim. Künü keçə Allah'ın muhabbəti məqamı doğrusuda söz yürüttük. Aytdik ki, bəndəni bu dünyadaki yaşayışdan gayesi, gözləgən məqsədi, bərçə məqamlarının mərkəzi aynən Allah Ta'ala'nın muhabbətigə bağlıqdır. Ana şu sözge binaen, bugünkü organadigan her bir mumin musulman için kalp davası sifatida lazım-u labud bo'lgan maqomlardan biri xavf maqomi ham ana shu Allohning muhabbatiga bog'liq bir maqomdir. Ruhiy tarbiya ta'limotida qalblar tabobati bilan mashg'ul bo'lgan mashoyixlarimiz ko'rsatmasida xavf maqomi doimiy ravishda rajo maqomi bilan birgalikda aytiladi, zikr qilinadi, iste'molda ishlatiladi. Ko'proq ruhiy tarbiya adabiyotida xavfu rajo deb ikkovlarini qo'shib bayoni ham keladi. Biz bugun ana shu xavfu rajodan xavfini o'rganishga Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Xavf maqomi to'g'risida gap so'z yuritishdan oldin bu so'zni ma'nosini bilib olishimiz lozim bo'ladi. Xavf so'zi arabcha so'z bo'lib, bizning ona tilimizga o'girganimizda qo'rqish, cho'chish ma'nolarini anglatadi. Qo'rqish, cho'chish ma'nolarini lug'atda anglatishi bilan birga ruhiy tarbiya ustozlarimiz qalbni tiklash, unda kerakli maqomlarni joylashtirish bo'yicha mashhur bo'lgan ta'limotlarni taqdim qilgan ustozlarimiz xavf maqomini bir-birini to'ldiruvchi bir nechta ta'riflar ila bayon qilganlar. Shulardan bitta ta'rifda aytiladiki, xavf gumon qilinayotgan yoki muayyan bir tarafdan yomonlikni voqi' bo'lishini kutishdir. Hozir qayerdandir bizga bir yomonlik keladi deydi, qayerligini bilmaydi. Lekin xabar keldi. Alomatlari sezilib turibdi. Bir bandaga bir yomonlik yetishini xavfi bor. Yoki muayyan palonchi senga palon ishni qilmoqchi deb qo'ydi. Ha, betayin bo'lsin, ha tayinli bo'lsin, bir tarafdan yomonlik voqi' bo'lishini kutish xavf deyiladi. Nima bo'lar ekan? Qandoq bo'lar ekan? Hozir boshimga musibat yetar ekan, yoki ertaga u bo'lar ekan, bu bo'lar ekan deb ana shu narsani hayajon bilan, qo'rquv bilan kutib turishni xavf deyilar ekan. Ana shu xavf deydilar mazkur ta'rifni sohiblari, omonlikni teskarisidir. Omonlikda betashvish bo'ladi inson. Omon, hech bir qo'rqinchi yo'q, qandaydir tashvishi yo'q, bemalol yuribdi. Endi xavfda tamoman teskarisiga aylanib qoladi. Va yana ta'rifni davomida aytiladiki, bu xavf dunyoviy ham bo'lishi mumkin, uxroviy ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bu dunyoga bog'liq bo'lishi ham mumkin, u dunyoga bog'liq bo'lishi ham mumkin. Boshqa mashoyixlarimiz xavfni ta'riflab aytishadiki, xavf bir yomonlikni voqi' bo'lishini
yoki bir yaxshilikni zoyi bo'lishini kutishdir. Yomonlikni qachon bo'lar ekan deb kutishsam, qo'rqib xavf bo'lsa, yaxshilik qachon qo'limdan chiqib ketar ekan, bundan qachon judo bo'lib qolarmikan deb qo'rqsam, demak xavf ekan. Boshqa birlari aytadilarki, xavf voqi bo'lajak yomonlikdan istirofga tushib, qalbni betinch bo'lishidir. Odam bezovta bo'ladi. O'zini qo'ya olmaydi, o'tira olmaydi, u yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi. Nima? Boshida bir xavf tushish tashvishi bor. Ana shuni singari ta'riflarni qilishgan ulamolarimiz. Ammo Alloh subhanahu va taolodan bo'ladigan xavf siz bilan bizni tasavvurimizdagi xavf emas. Ya'ni Allohdan xavfsirash, Allohdan qo'rqish deganda yo'ldan bir aslon chiqib daf qilib qoladimi? Yoki katta ilon tashlanib qolganda qo'rqadimi? Yoki bir beodob jinoyatchi pichoq o'qtalib quvlab qoladimi? Undagi qo'rqish emas. Allohdan qo'rqish deganda Alloh beradigan savobdan ayrilib qolish yoki Allohga gunoh qo'yishdan qo'rqish bo'ladi. Bu Allohdan xavfsirash ma'nosi. Allohdan bo'ladigan xavf, Allohdan bo'ladigan qo'rqish, cho'chish orqasida yaxshilikni kutish bor. Allohning haybati bor. Orqasidan yaxshilikni kutishi bor. Ya'ni banda misol uchun namozni vaqti o'tib ketib qolmasin. O'tib ketib qolsa gunohkor bo'laman degan xavf bor. Lekin shu bilan birga Xudo xolasa vaqtida o'qib olsam juda yaxshi ish bo'ladi degan xursandchilik ham qo'shilib turadi. Birovni hayotida bir yomon ish, ya'ni gunoh ish oldida turganligini ma'rifati hosil bo'ldi. Palon yerga borsam palon ish bo'ladi. Shunda ey Xudoya, shuni qilsam menga gunoh bo'lar edi, o'zing qutqargin. Qana qilib qutursamikan degan xavfsirash bor. Shu bilan birga bir narsa qilib shu gunohni qilmasam edim, menga mukofot bo'ladi degan yana yaxshilik orzusi ham insonni qamrab turadi. Alloh subhanahu va taolodan bo'ladigan qo'rquv cho'chish ma'nolari bu tabiatda bo'ladigan insondan, hayvondan, boshqa narsalardan qo'rqishdan tubdan farq qilinadi. Ya'ni Alloh o'zi saqlasin, unaqa deb bo'lmaydi. Ya'niki bandasiga hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaydi. Ana shu ma'noni biz yaxshi bilishimiz kerak. Shu ma'noda, ya'ni Allohga osiy bo'lib qolmaslik ma'nosida qo'rqish, Allohning savobidan mahrum bo'lib qolmaslik ma'nosida qo'rqish bu har bir mu'min musulmon uchun zaruriy bo'lgan maqomdir. Allohdan qo'rqmasa bandaning bandaligi qolmaydi. Nomiki mu'min bor, musulmon bor, Allohdan qo'rqish maqomini qandaydir bir bosqichi unda bo'lishi kerak. Shu narsa qancha ko'p bo'lsa bandani obro'si shuncha ko'payaveradi. Ana shu qo'rqish qancha uni ko'proq, mustahkamroq qalbidan joy olsa, uni doimiy ravishda yaxshilikka, xayrga, barakaga chorlaveradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aynan shu o'zidan qo'rqishni, o'zidan bo'ladigan xavfni madh qilgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين ulardan qo'rqmanglar mendan qo'rqinglar agar mu'min bo'lsalaringiz deyapti Alloh. Ya'ni iymonni Allohdan qo'rqishga bog'layapti. Agar haqiqiy mu'min bo'lsalaringiz boshqadan hech kimdan qo'rqmalaring, faqat mendan qo'rqinglar. Ashunda najot topasizlar. Demak, Qur'oni Karim mu'minlarni Alloh taoloning o'zidangina qo'rqishini madh qilgan. Boshqa bir oyatda fala takhshawhum wakhshawni
Ulardan hiç korkmayınlar. Menden korkuyorlar. Şu bilen birge mumun Müslüman bendelerini imanige korkuşunu bağlaş bilen birge amelige hem bağlaya. Yani Allah Ta'ala'dan korkadigan bende yakşı amellerinin kilişi şartligi ana şu korkuşunu aramadligini hem bayan kıyam. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhri ve akâme s-salâte ve âte z-zekâte وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ Ana. Allah'ın mescidlerini abad kıladı. Şimdi kişileri kim? Ular Allah'a ve ahiret günüge iman getirdiler. Namazını tübyal okuydular. Zekatını belediler. Ve Allah'ını uzudan yine korkadılar. Ana. Namaz okusam zakat veriş hem, mescidini abad kılış hem, Allah'tan bugün havfke bağlan yaptı. Allah Subhanahu ve Teala havf, fakat mumun, musulman bendeleri için ziynet emez, belki farişteleri için hem ziynet ekerliğini Kur'an'da etken. وَيَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ Farişlerini madhide ayeti yaptı. Farişler özlerinin üstünde durgan Rabbilerden korkadılar. Ve neme amir kılıngan olsa onlarla beceradılar. Boyun tavlamaydılar. Demek Allah'tan korkuş farişlerle hem şeref eden. Başka bir ayette dedik ulaike yuballiguna risalatillah ve yahşavnehu ve la yahşavna illallah. Bu peygamberler, anbiyalar nisbetide. Anbiyalar şunday zatlar ki ular Allah'ın peygamberini bendelerine yetkazadılar. Ve o zattan korkadılar. Allah'tan başka hiç kimden korkmaydılar. Demek Allah'tan korkuş, havfta buluş, İcabi hafta buluş, enbiyalarını hem ziynet iken. Enbiyalarına hem büyük mertebe sıfatı da Kur'an'da nisbet verirken iken. Yani Allah'tan korkuş makamı, ne fakat siz bilen biz aciz bendelerine, belki bendelerini içinden tenlep alıngan peygamberlerine ve Allah'ın emreden zerrece boyun tavlamaydıgan farişlerine hem ziynet bogan, şeref bogan, makam bogan, ularını maktavuge Kur'an'da ayet kirgen. Mana şu demek makam her bir mumin musulmanını kalbiden özüge yereşe cay alışı kerek. Allah'tan korkuş Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hadisleri de hem özünün münasip joyini topgan. U zot o'zlarining muborak hadisi shariflaridan birida aytadilarki, amma vallohi ana akhshakum lillahi va atqakum lah. Walakinni asumu va aftiru. Usalli va arqudu. وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني وجدا مشهور حديث uchta sahobi kelib Rasul akram alayhisalatu vasallamning xonadonlaridan onalarimizdan u kishini uydagi nafil ibodatlari qandoq bo'lishini so'rashadilar. Onalarimiz xabar bersalar osku deyishadi. Ular o'zlaricha juda katta narsa bo'lsa kerak bizni ko'zimizdan yiroqda uyni ichida degan ma'noda ekan, lekin so'rasalar ozga o'xshab ko'rindi. Ozku deyishdi-da yana bir-biriga aytishdiki, bu zot payg'ambarlar. Alloh taolo avvalgi yu oxirgi gunohlarini kechirib qo'ygan. Endi biz ojiz bandalar ko'proq nafil ibodat qilishimiz kerak. Deb turib bittalari, men bugundan boshlab
Her günü roza tutaman. Nafil. Bittalari aytdi, "Men bugundan boshlab har kuni kechasi bilan namoz o'qib chiqaman uxlamasdan." Uchinchilari aytdilarki, "Men Allohning ibodatiga butunlay ajrashish uchun bolachaqa qilmayman, uylanmayman" dedilar. Shu gapni aytib qo'yib ketishuvdi, vaqti soati kelib Rasul akram alayhisolatu vasallam hozir bo'ldilar, onalarimiz bo'lgan gapni aytdilar. Haligilarni gapidan Rasululloh tashvishga tushdilar. Masjidga chiqib namozdan keyin xutba qildilar. Ya'ni favqulodda holat, juma kuni emas. Sizlarga nima bo'ldiki, ichingizdan bundoq deydiganlar chiqibdi. Ya'niki doim roza tutaman, kechasini uxlamay namoz o'qiyman, uylanmayman deganlar chiqibdi. Bilib qo'yinglar, Allohga qasamki, Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingiz menman. Allohga eng ko'p taqvo qiladiganingiz menman. Lekin men roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuraman. Kechasi uxlayman ham, namoz ham o'qiyman va ayollarga uylanaman. Bu meni sunnatimdir. Kim meni sunnatimdan yuz o'girsa, mandan emasdir dedilar. Mana shu yerda axshakum lillah. Allohdan sizlarning ichingizda eng ko'p qo'rqadiganingiz menman dedilar. Taqvodan oldin aytdilar buni. Ana bu maqom Rasuli Akram alayhissalotu vassalomda qanchalik ekan. Demak, u kishi o'z zoti va barakot alayhissalotu vassalom Allohdan qo'rqishda siz bilan biz ummatlarini oldida turadilar. Imom, boshliq, eng katta qo'rquvchi, eng namunaviy qo'rquvchi. Va o'zlari shuni ta'kidlab qo'yganlar. Yana boshqa bir Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni muborak hadislari bor. Bu hadisda o'zoti va barakot aytadilarki, sab'atun yuzilluhumullohu yawma la zilla illa zilluhu. Al-imam al-adil va shabun nasha'a fi ibadatillah va rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. ورجل ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق وأخفى لا تعرف شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه رسول اكرم عليه الصلاه والسلام aytdilar ki 7 ta toifa odamlar bor. Shu 7 toifa odamlarni Alloh taolo qiyomat kunida o'zining soyasidan boshqa soya qolmagan bir kunda o'z soyasiga oladi dedilar. Adil imom, Allohning ibodatida o'sgan yosh yigit, qalbi masjidga bog'liq bo'lgan kishi, Alloh uchun bir-biriga muhabbat qo'ygan ikki kishi, Alloh uchun jam bo'lishadi, Alloh uchun ajralishadi. Yana bir kishi kim uni mansab va jamol egasi bo'lgan ayol o'ziga chaqirganda, "Yo'q, men Allohdan qo'rqaman" deydi. Yana bir kishi kim sadaqa qiladi. U sadaqa qilganda o'ng qo'li qilgan sadaqani chap qo'li bilmaydi. Va yana bir kishi kim o'zi yolg'iz maxfiy qolganda Allohni eslab ko'zidan yosh to'kadi. Mana shu toifalarning ichida Allohdan qo'rqaman degan kishi ham bor. Ya'ni bir obro'si, mansabi, puli, moli, jamoli bor ayol uni zinoga chorlayapti. Zinoga chorlayapti. Shunda u misli ko'rilmagan qahramonlikni ko'rsatyapti. Yo'q, deyapti. Men Allohdan qo'rqaman. Boshqadan emas. Allohdan qo'rqaman deyish bu buyuk mansab.
Chunki ana shu narsa hamma narsani havoyi nafsni hammasi turibdi unda. Shahvat turibdi, mansab turibdi, jamol turibdi, ha, hamma narsasi bor. Xo'p desa shunga erishadi. Lekin Alloh ustundan ko'rib turibdi degan xavfi bor. Shuning uchun aytibdiki, "Yo'q, men Allohdan xavf qilaman, qo'rqaman, gunohga bormayman" deyapti. Ana shu insonni Alloh taolo qiyomat kunida hamma yoq jazirama bo'lganda o'zining soyasidan boshqa soya qolmaganda soyasiga olib turar ekan. Ana Allohning xavfi bandaga qanday maqom berishini mana shu hadis sharifdan bilib olsak bo'ladi. Bu juda bir buyuk maqom hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari shaxsiy namuna bo'lib Allohdan qo'rqishini ummatlariga o'z shaxslarida tatbiq qilib ko'rsatganlar. Qur'oni Karim oyatlarini sharh qilib berganlar shu boradagi va hozir bizga o'xshagan, bizni o'rganganiga o'xshagan bir qancha hadislarni ham aytib, mana shu ta'limotlarni yetkazganlar. Ana u kishining madrasalarida ta'lim olib katta buyuk qalb egalari bo'lgan sahobiylar bu ma'noni ham o'zlarida mujassam qilganlar, yorqin darajada ko'rsatganlar. Ulardan biri Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu. U kishidan qilingan rivoyatda aytadilarki, agar dedilar, nido qilib aytilsa, "Hey odamlar, hammangiz jannatga kirasizlar, faqatgina bitta odam qoladi" desa, "O'sha menmi kimman" derman dedilar. Ya'ni dunyodagi hamma odam jannatga kirib ketar ekan, bitta odam qolar ekan. Shuni e'loni bo'lsa, Hazrati Umar "O'sha menmi kim" deb qo'rqar ekan. Kim u? Hazrati Umar u. Alloh islomni u bilan izzatli qilgan zot u. Islom ummatini Rasululloh va Abu Bakr Siddiqdan keyingi 3-chi shaxsi u. Ana shunday maqom egasi dunyodagi hamma odamlar jannatga kirib bittasi kirmay qoladi desa, o'sha menman deb qo'rqar ekan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'zlari xalifa bo'lib turganlarida doim aholini holidan xabar olib, kechalari o'zlarini tanitmasdan mahallalarda, atroflarda yurib, haqiqatni o'z ko'zi bilan ko'rishga harakat qilardilar. Ba'zi bir nuqsonlar bo'lsa, to'g'rilardilar. Bir kuni kechasi ketayotsalar, bir hovlidan Qur'on qiroatini ovozi chiqib qoldi. Ulovlarini to'xtatib, quloq solsalar, u hovlining ichida qiroat qilayotgan inson va Turi surasini qiroat qilayotgan ekan. Hazrati Umar quloq solganlarda "Inna azaba robbika lawaqi va ma lahu min dafi' deb o'qibdi. Albatta Robbingni azobi voqi bo'lguvchidir, tushuvchidir. Uni qaytaradigan hech qanaqa qaytaruvchi yo'qdir. Ana shuni eshitganlarida Hazrati Umarni titroq bosibdi. Ulovdan tushib, behol bo'lib devorga suyalib qoldi deydilar. O'sha yerdan olib ketishdi, uyida yotib qoldilar. Bir oygacha o'rnidan tura olmay yotdi. Odamlar ko'rgani kelishadi-yu, nimadan kasal bo'lganini bilishmaydi deydi. Butun ummatni o'sha vaqtdagi rahbari behol yotibdi uyida, bir oygacha odamlar ko'rgani keladi, kasalini nimaligini bilishmaydi. Kasal haligi. Bitta oyatni eshitganidan Allohdan qo'rqqanligi. Lekin u odam Rasul akramni ko'rgan, katta buyuk odam. Allohning yo'lida har narsani qilgan, barcha yaxshiliklarni qilgan, barcha yomonliklardan qaytgan odam, lekin qo'rquv shunchalik.
Ana shu e'tibordan keyingi musulmon avlodlari ham Allohdan qo'rqish maqomiga katta e'tibor berishgan. Umar ibn Abdul Aziz aytadilarki, "Man xofa Alloh, axofa Allohu minhu kulla shay'in. Va man lam yakhafi Alloh, xofa min kulli shay'in." Umar ibn Abdul Aziz aytadilarki, kim Allohdan qo'rqsa, Allohning o'zi undan hamma narsani qo'rqadigan qilib qo'yadi. Ya'ni haligi odamdan. Allohdan qo'rqishini joyiga qo'ygan odam boshqa hech kimdan qo'rqmaydi, boshqa hammasi undan qo'rqadigan bo'lib qoladi. Kim Allohdan qo'rqmasa, hamma narsadan qo'rqadi deydi. Hamma narsadan qo'rqadi. Allohdan qo'rqmadimi? Tamom. Boshqa hamma narsadan qo'rqadigan bo'lib qoladi. Yana ba'zi ulug'larimiz aytganlarki, Allohdan qo'rqish uchun Alloh o'zi buyuk maqomni va jannatni va'da qilgandir. Allohdan qo'rqish dunyodagi barcha yaxshiliklarning onasidir. Allohdan qo'rqmagan qalb xarobadir. Chunki Allohdan qo'rqmasa barcha yomonliklarni qiladi. Mashoyixlarimiz Allohdan qo'rqish maqomi ikkiga bo'linadi dedilar. Birinchisi Allohning azobidan qo'rqish va savobidan ayrilib qolishdan qo'rqish. Bu omma musulmonlarning qo'rqish darajasi. Bu qo'rqishni manbasi jannat va dozaxga bo'lgan iymon. Ana shu iymon asosida dozaxga tushishdan qo'rqadi, jannatga tushmay qolishdan qo'rqadi. Bu maqomdagi qo'rquv insonni iymonini zaifligiga yoki g'aflatiga qarab u yoq bu yoqqa bo'lib turadi. Beparvo bo'lib g'aflat bosib qolsa, iymoni zaiflashib qolsa, u qo'rquv ham zaiflashadi. Jannat bilan do'zax ham esdan chiqib qolib, gunohlarga o'zini urib qolishi mumkin. Agar g'aflati yo'qolib, mana bunga o'xshagan suhbatlarda o'tirsa, ahli solihlarning suhbatini topsa, ilmiy majlislardan, ma'ruzalardan, ma'lumotlardan xabar bo'lib qolsa, do'zax jannatni, zikrlari atrofida aylanib, qulog'iga kirib, ko'zi bilan o'qib qolsa, haligi maqom ham ko'tarilib, qo'rqadigan bo'lib qoladi. Shundoq, shundoq bo'lib turadi. Lekin kim ko'proq qo'rqsa, ana o'sha yutadi. Allohdan qo'rqishni ikkinchi yuqori maqomi Allohning o'zining visoliga yetolmay qolishdan qo'rqishdir. Bu oriflarni qalpoqligini yuksak darajasiga yetgan ulug' zotlarni maqomidir. Ana ularning maqomi buyuk maqomdir. Jannat, dozax, boshqa narsalardan qo'rqish ular uchun hech narsa emas, o'tib ketgan bir bosqich. Ular Allohning misoliga, Allohning jamoliga erisha olmay qolamanmikin degan qo'rquv bor. Bular maqsadni eng oliy cho'qqisini ko'zlagan zotlar hisoblanadi. Allohdan bo'lgan xavfni, qo'rquvni darajalari 3 tadir deydilar mashoyixlarimiz. Birinchi darajasi avom xalqning darajasi. Unda mukofotdan ayrilishdan, azobga duchor bo'lishdan qo'rqish. Oddiy qo'rqish. Har bir mu'min musulmonda bo'lishi lozim narsa bu. Allohning azobidan qo'rqish, mukofotidan ayrilib qolishdan qo'rqish. Ikkinchi daraja xoslarning darajasi.
omlardan yuqori daraja. Unda Alloh subhanahu va taologa qurbat qilishdan ayrilib qolishdan qo'rqishadi. Mukofot, jazo ulardan o'tib ketgan. Allohga yaqinroq bo'lish ularning niyati boru, shundan ayrilib qolmaylik degan qo'rquv bor. Uchinchisi xoslarning xoslarining darajasi bo'lib, bu eng oliy maqom. Unda faqat Allohning jamolidan boshqa narsani umidini qilmaydi, shuning uchun qo'rqadi. Va ana shu qo'rquv ularni doimo yaxshilikka boshlaydi. Hozir qo'rquvning foydalari degan bir sarlavha qo'yib sanaydigan bo'lsak, dunyodagi barcha yaxshiliklarni jalb qiladi va barcha yomonliklardan chetlatadi degan ro'yxat tuzamiz. Allohdan qo'rqadigan banda birov bilan so'kishmaydi. Allohdan qo'rqadigan banda birovni haqqini yemaydi. Allohdan qo'rqadigan banda zino qilmaydi, aroq ichmaydi, odam o'ldirmaydi va hokazo va hokazo. Ro'yxat tonggacha davom etishi mumkin. Shuning uchun siz bilan biz doimiy ravishda mana shu xavf maqomini qanchasi bo'lsa ham qudratimiz yetguncha qalbimizga joylashimiz. Qalbimizni maqomiga aylantirishimiz kerak. Avvalgi suhbatlarda aytdik, maqom deganda bir sifat qalbda doim turadigan bo'ladi. Allohdan qo'rqishni hozir eshitib, tushunib, bu bo'lmasa ekan, Allohdan qo'rqishimiz kerak ekan deb joylab qo'ysa, ertaga turib biroz esdan chiqsa, indinga turib kunni yarimi esdan chiqib, yarimi esida tursa, yana 2-3 kun o'tib bu esdan chiqib ketsa, hol bo'ladi bu. Bir kunlik, bir yarim kunlik hol. Lekin Allohdan qo'rqish ma'nosi sifati qalbiga joylanib, doimiy bir lahza ham kamaymasdan tursa, bu maqom bo'ladi. Maqom bo'lganda shu maqomga oid o'zining hayotida nima ish duchor kelsa, o'ylamay, netmay o'zidan o'zi ana shu to'g'ri yo'lni tutadigan bo'lib qoladi. Misol uchun Allohdan haqiqiy qo'rqadigan odamni oldidan bir gunoh ish chiqdi. Bir og'iz yolg'on gapirsang, ana shu odamning qo'lidagi pulini olasan deb turibdi shayton. Shunda shuni olsammikin, olmasammikin demaydi bu. Yo'q, bo'lmaydi bu deydi darhol. Bu gunoh deydi. Nariyoqqa bordi, bir savob ish chiqdi. Uni ham qarab turmaydi, buni qilsammikin, qilmasammikin, yo'q, qilish kerak buni savobku deydi. Chunki qalbidagi xavf maqomi uni shunga undaydi. Turtadi, majbur qiladi, borg'izadi. Ana mana shu holatlarni biz yaxshi o'zimizda joylashtirishimiz kerak. Farzandlarimiz, yoshlarimiz, atrofdagilarimizni ham mana shu ma'noda tarbiya qilishga harakatida bo'lishimiz kerak. Shuning uchun bizi xalqda mazkur oyatlar, hadislar, tushunchalardan Xudodan qo'rqmagandan qo'rq degan maqol chiqqan. Nima uchun? Xudodan qo'rqmasa hammasini qiladi. Hammasini qiladi. Ana shu e'tibor. Bu yog'i haligi aytgandek, haj to'g'risida aytiladi. Hajga borganlar hammani haji qabul bo'pti-yu, bittaniki qabul bo'lmabdi desa, manmikin deyishi kerak. Mana shu yerda o'tirganlarni bugungi o'qigan namozi hammaniki qabul bo'pti-yu, bir kishiniki bo'lmasinmi desa, hammamiz manmikin deyishimiz kerak. Chunki maniki qabul bo'ldi deb hech kim ayta olmaydi. Unaqani aytgan odam o'zi xatokor bo'ladi. Umid qilinadi. Umid bor, mana hammaniki qabul bo'lyapti degan bitta ekan, lekin o'sha bittani ham e'tiborsiz qoldirmaslik kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni xavf maqomi bilan qalblarimizni ziynatlab, o'zidan qo'rqadigan va mana shu ijobiy qo'rquv asosida faqat yaxshiliklarni qilib, barcha yomonliklardan chetirab yuradigan bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Rajo so'zi arabcha so'z bo'lib, bizning tilimizga o'giradigan bo'lsak, umidvorlik ma'nosini anglatadi. Bu noumidlikni teskarisi. Umidvorlik
Lekin umidvorlik bo'lganda ham umidga qo'shilgan xavfsirash ham bor. Umid bor-u, lekin shu umidim ro'yobga chiqarmikin, chiqmasmikin degan xavfsirash bor.